siz azizlar orqali barcha mo'min musulmonlarimizga keyingi paytda shu atrofimizni ozoda saqlash ifloslantirmaslik bizga omonat berilgan mana shu olloh tomonidan berilgan tabiatni asrab avaylash to'g'risida ko'p gapirilyapti keyingi paytda qandaydir avvalgidan farqli o'laroq bo'lib qoldikda judayam haligi ko'chalarda ham ozoda saqlamaslik hatto ba'zilar aytyaptiki falon yurtga borsam deydi bir davlatni aytib shunaqa ekan chaqayotgan pistasini qo'liga ushlab borib tashlayapti falon yurtda deyapti qog'ozni ham yerga tashlamas ekan jarima ekan falon yurtda borsam qoyil qoldim falonaqa qilyapti pistondaqa qilyapti aslida bu musulmon o'lkada bo'lishi kerak edi chunki ad din bizni dinimiz payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam o'zlari aytgan va yuhibbun alloh o'zi pok paki, va poklikni yaxshi ko'radi tuhur tahorat poklik shatrul iymon iymonni yarmi deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam demak poklik asli bizda bo'lishi kerak azizlar musulmon yashaydigan o'lka dunyoda eng pok o'lka bo'lishi kerak qalbimizda ham yashashimizda ham makonimizda ham namozda ham shu shart borku ha libosimiz pok bo'lishlik sajda qiladigan joyimiz pok bo'lishlik shuning singari uylarimiz ham pok bo'lish kerak chunki nopok joyga farishta kelmaydi nopok joylarga axlat bor joylarga farishta kelmaydi azizlar ana shuni bilib biz o'sha pokizalikni avvalgi davrimizga qaytarish kerak hamma o'zi musulmon o'laroq kim ko'chadan bitta aziyatni ketkizib bir narsani olib qo'yishligi o'zi iymonni bir belgisi imotatul ado deydi azanni ketkizishlik aziyat beradigan narsani ketkazishlik mana bu ham o'sha iymonni bir ko'rinishi shu ishni qilib poklik qilib uyimizni atrof muhitimizni pokiza ushlashimiz kerak va albatta keyingi paytda o'zimiz hech ko'rmagan holatlarni ko'ryapmiz mana ba'zi bir yoshi katta ulug' bizdan ham katta odamlar hayotimda bunaqa chang to'zon bo'ronni ko'rmaganman deydiganlari bor hamma narsasi ehtimol o'sha sekin sekin ko'kalamzorlashtirishlikni yo'qolishi daraxtlarni ehtiyot qilishimiz kerak musulmon odam ekish kerak payg'ambarimiz alayhi vaalam bir gaplari hammamizni o'sha ko'chat ekishga da'vat qiladida u zot aytgan ekanlaru agar san bir ko'chat ekayotgan bo'lsang qiyomat boshlanib qolsa ishing bo'lmasin ko'chatni oxirigacha ekib qo'y dedilar aslida qiyomat boshlansa nima kerak edi bu daraxtni lekin o'ta ahamiyatli masala bo'lganligi uchun o'ta savobli bo'lganligi uchun rasulimiz alayhissalom shuni aytdilar shuning uchun bugun azizlar bir atrof muhitni tozalaylik qo'limizdan kelganicha bitta bo'lsa ham giyoh ekaylik ko'paytiraylik o'sha keyingi avlodimiz uchun mana shu narsani qilib ketishni odat qilaylik musulmon o'lkasini butun dunyoga bugun biz namuna qilishimiz kerak hamma kelganlar qoyil qolib ey bu yerda musulmonlar yasharkan shunchalik pok bo'lishligi tabiiy holat deydigan bo'lishi kerak bu ummatni oldida turgan vazifalaridan shuning uchun yana bir karra siz azizlar va sizlar orqali butun xalqimizni mana shu pokizalikka atrof muhitni asrab avaylashga kelajak avlodimiz uchun omonat bo'lgan bu merosni qoldirib hech bo'lmasa hayotimizni savol berishimiz kerak butun dunyoga kelib yashab biror marta yerga biror ko'chat ekmasdan o'tib ketyapman hech bo'lmasa bir dona bir daraxt ekib qo'yayki mandan keyin sadaqai joriya bo'lsin deyish kerak qayerga bo'lsin uygami ko'chagami qayerga imkoniyat bo'lsa ekaverish kerak sadaqai joriya bo'ladi yo o'zi yeydi yo qushlar yeydi yo xalq yeydi yo salqinidan halomat bo'ladi hammasi savob